Xudo xohlasa, xafa bo'lakim yo'q, xafa bo'lish yo'q. Ko'rsatuvdan bir sekund lahza bo'ladi endi bu yerda. O'ktam. Respublika, Yevropa, kosmos, planeta, инопланетян lar ham vizit tashladim. Hech kimdan sado kelmadi. 10 ming so'mdan kim peshoncha qo'yib bildi? Ответ bo'ldimi? Ba'zi chinni chinga ham qo'yib bera olmaydi. O'ktam, 100% javob sana. Оптом unda yo'q. Оптом unda yo'q. Ey, оптом arenda dursun, zavodni ishlab chiqarishında yo'q bunday narsa, O'ktam. Ova. Agar yo'q, ma vaziyat kerakmi desa, 1 plus 1 atman berib beraman. Ha, 1 plus 1. 1 plus 1 atib 1 berib beraman. 200 ama 2 tanesini bereceksin. Ava, ikki komplekt olib ketaveradi shundaylar. Yuvganda o'chmaydi, lekin zari undan ham zo'rroq chiqqan, qara. Ini qara, ini. Kurganda yetadi ekan. Ini, ini, ini. Ko'rib tursan-ku, ini, O'ktam. Ini. Ini. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Sog'lom sizlarni. Xudo xolasa, bugungi videoda sizlarga 4 xildagi оптом посуда narxlarini donishtirib o'tamiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Qo'ldan kelgancha sizlarga kerak video chiqarishda davom etamiz. Ko'rib turganlaringiz, Do'sti оптом посуда do'koniga keldik. Bu Qoraqalpog'istonning Respublikasi 4 tumanida joylashgan bo'ladi, do'stlar. Bu tarafdan kelgan yurtdoshlarimiz Nukus, Beruniy, Urganch tarafdan keladi. 4 xil dehqon bozoridan o'tgandan keyin Kommunizm поворот, Ulug'bog' поворот bor, svetofor bor. Shu bilan kelaverasizlar. 4 xil bozorining kun chiqish darvozasi tarafidan ketishni kirib kelaverasizlar. Yan tarafdan bozorimizning kun chiqish darvozasi tarafi. Shu yerga kelsanglar, bir dana стоянка, shu yerda Do'sti оптом посуда yozilib turibdi. Ekranlardan telefon nomerini qoldirib qo'yaman, bemalol shu nomerga bog'lanib turib, adres so'rab kelsanglar yoki onlayn tarzda ham xarid etib olsanglar bo'ladi. Do'stlar, bu yerda zo'r zo'r скидка lar, zo'r zo'r aksiyalar bo'lib turibdi. Yalnız video davomida birma-bir donishtirib o'tamiz. Bu aksiyadan unumli foydalanganlar, 2025-yilning final aksiyasi boshlandi, xudo xohlasa, bugundan start beriladi. Bemalol kelib turib, посуда narxlari, оптом narxlarida xarid etib olsanglar bo'ladi посуда lar. Ketdik unda. Assalomu alaykum, yaqinlar. Do'st оптом chinni magazini mijozlari va bizani donidonlar va 4 kun uz kanali obunachilari. Meni doniqanlar, meni yaqinlarim, mijozlarim, obunachilarim. Sizlarga xudo xolasa shu 2025-yilni Tirset.co aksiyasini qo'yib beraman. Final aksiya bo'ladi, hech qachon o'xshamaydi. Final endi o'ktam qarab tur. Finalniy aksiya o'xshamaydi emas. Yer yuzunda yo'q. Yer yuzida yo'q. Javob sanam. Boshqasini ham. Gap isboti bilan degani. Gap isboti bilan ketamiz endi, xudo xolasa. O'ziming ko'raverasizlar, to'g'rimi? Videoni xudo. Shu ina именно shu yangi yil bayramini bir yangi yil shukuhini bir ajoyib etib o'tiraman. Turmushini do'shab, hazab, quvonib o'tiraman deganlar 1 minut ham, 1 sekund ham o'tirmang, ko'ringlar. Bu videoga ketgan vaqtlaringizda umuman achinmaysizlar. Gap yo'q. Javob o'ktam. Xudo xolasa, o'ktam, kanalimizga like bosib, obuna bo'lib kelsalar, kommentariy ham portlatib kelsalar, 1 million 600 ming so'mdan, 1 million 500 ming so'mdan sotgan modelimizni ko'rib turganing oppoq, loylar ham zo'r ishlangan, chiroyli, zarli ko'rib turgan narsang, o'ktam. Bu mahsulotimiz российский chinni bo'ladi. Ko'pchilik biladi, bilganlar ko'pchilik oldi. 1,5 million ham demayman, 1 million 400 ham demayman. 1 million 200 ming so'mga keladi, o'ktam. 1 million 200 ming. 1 million 200 ming so'mga kelib, bu набор ni xarid etgandan keyin gelinni banda eng qiziq yeri. Birsini xarid etadi, yanında еще ushagan любой bir bogemasini oladi. Именно 400 ming so'mlik bogema berilmaydi, o'ktam. To'g'ri. Ko'raversin, любой yerini solishtirib ko'radi. 400 ming so'mlik bogema Kishilik berilmaydi. Bogema bereceksin. Uni kishilik bogemasi, undan tashqari, o'ktam, ge. Yanında nosi bo'ladi. Ikki dana мусор doni, choy tashiydi bo'ladi. Bundan tashqari rulon салфетница sini ham beraman. Kanala obuna bo'lgan bo'lsa, baq endi, o'ktam, ge. Bu to'rt dana yine салфетница sini ham shunday beraman, o'ktam. Shunday berasan. Shunday beraman ana. Ketdi. Endi bu birinchisi. Endi bizlar o'ktam do'konimizga kelib turib, endi bilasan, ko'pincha premium mahsulot sotamiz. Tamam. Premium mahsulot, premium sifatdagi narsalarni akkalamiz iloji boricha. Endi xudo xolasa, xafa bo'lakim yo'q, xafa bo'lish yo'q. Ko'rsatuvdan 1 sekund lahza bo'ladi endi bu yerda. O'ktam. Ketdi. Final. Xudo xolasa, ava yaqinlar ko'pchilik bizani biladi. Do'st оптом chinni magazini hamma vaqt zo'r narsalarni qo'ygan. Bundan keyin ham shunday narsalarni qo'yib boramiz. O'zinglar yaqinlar. ravo ko'rgan narsasini ko'rasiz. Ava. Endi aytilgan-ku, har bir mo'min musulmon kishi haqiqiy musulmon bo'lsa, o'zini noravo ko'rsa, do'sti birodarini ham shuni ravo ko'radi deydi. Bizlar ham shunday insonlardanmiz, o'ktam. Xudo xolasa, bizning do'konimizga kelib turib, xohlagan bir turdagi modelini. Ibi buni aytmayapmiz, o'ktam. Bu набор ing getdi-ku. Ava. Agar yo'q, ma vaziyat kerakmi desa, 1 plus 1 atman berib beraman. Ha, 1 plus 1. 1 plus 1 atib 1 berib million beraman. 200 ama 2 tanesini bereceksin. Ava, ikki komplekt olib ketaveradi shundaylar. Agar kanal obuna bo'lib kelsa, bak yana подарки lari bor. Yana bir подарок Bir berasan. Plyus birdan tashqari yana подарок 100 bor. Подарок berasan. Beraman. Musratning shu Endi. Yurak yorib. Xudo xohlasa 6 odamlik sovg'a bo'ladi, O'ktam, ishonaver. Javob. Gap yo'q ya. Al shuni 12 ga ko'paytiramiz, ma. Ketdi. Al ana 12 ga ko'paytiramiz. O'ktam, xudo xohlasa bizadan kelib turib, xohlasa 1 million 980 shunday modelimizdan oladigan bo'lsa, ichki predmetlari 64 predmet bo'ladi, O'ktam. 64 tane. 64 predmet ko'rib turgan narsang Aurora firmaniki 1 million 980 ming so'm. Endi O'ktam, bizning do'konimizdan kelib buni xarid etishini ham 3 sababi bor. Kelib 64 predmetlikini birma-bir sanab oladi. Ichidan uchgani, singani, qirchilgani chiqadigan bo'lsa, jonni taxlab beraman. Ko'zini elda tekshirib beraman. Yo'q, uka, sana ishonib ketaman desa, uyini olib ketadi-ku. Uyini ochgan vaqtda uchgani, singani, qirchilgani, chatnagani bo'lsa, vaqt shu kun olib borib beriladi. Qaytarib olib kel. Yo'lda siz bilan sinami, boshqa bo'ladimi? Uyga kelib sindi uka, siniq ekan bu desa, bo'ldi, olib borib beramiz O'ktam. Gap yo'q. Muammo yo'q. Ikkinchi sababi. Endi ikkinchi sababi. Birinchidan zarlari yuvganda, qirganda o'chmaydi. Endi hozir sana O'ktam bir narsani ko'rsataman. Pichoqni olib ber, Joni. Endi sana bir narsa ko'rsataman, O'ktam. Hozir bozorimiz to'la pudra narsa bo'lib qoldi. O'ktam. Qirsang o'chmaydi, yuvganda o'chadi. Yuvsang o'chmaydi, qirganda o'chadi. Endi haqiqiy ine. Ko'rsataman, yaqinla ine. Ine O'ktam, ko'raver. Umuman o'chmadi, to'g'rimi? Lekin yuvganda shunday o'chadi. Buni bir ishlatgan odam qaytib ishlatmaydi. Madonna olgandan afsuslanib pushmon bo'ladi. Endi qara. Yuvganda o'chmaydi, lekin zari undan ham zo'rroq chiqqan, qara. Endi qara, ine. Qirg'onda yetadiganini. Ine, ine, ine. Ko'rib tursan-ku ine, O'ktam. Ine. Ine. Shuning uchun yaqinlar посуда olishda adashmang. Tanlovdan adashmang. Birinchidan. Ikkinchidan endi уже uchinchi statusga keladigan bo'lsak, bizning o'rnimizni ko'pchilik biladi. Nechik o'rinda, nechik sifatda, nechik narxda mahsulot berajagimizni ko'pchilik biladi. Endi O'ktam, kelib turib 1 million 980 ming so'ma bir набор imizni oladigan bo'lsa, 1 plyus 1 aksiyasini qilib beraman. O'zidan qo'shib. O'zidan yana birisini qilib beraman. Undan tashqari O'ktam, seni kanalga obuna bo'lib kelsa, qara ine. Ajoyibimdan yine qaynachayniklardan qo'shib beraman, O'ktam. Eng Ham chiroylisidan. o'zidan qo'shib berajaksan. Bir Ham o'zimdan beraman. Yana подарки. 1 plyus 1, undan tashqari yana qaynachaynik ham joyida Yana bir ketdi. Подарки. Kanalga like bosib, obuna bo'lib, kommentariy yozib keldim uka desa, yana 4 tane tuzdonni narsini, салфетница sini berib beraman ana. Jiddan. Ana javob. Gap yo'q lekin. Faqat shu modelni men xohlagan birsini. Buni qara. Buni ko'rsatib o'tamiz birma-bir. Xohlasa bu, xohlasa O'ktam bu. Keyin xohlasa yana bunda bu model ham bor, high-tech, dim zo'r chiqqan. Yana shu modelni ham shunday qilib berib beraman, O'ktam. 1 million 980 ming so'm olib kelasizlar bo'ldi. Agar menga bir komplekt kerakmidi uka desa, O'ktam endi qarab tur. Bu yoqni dim yomon yonadi endi. Dasturxonni akka bana. Kelib turib 1 million 980 ming so'ma. 1 million 980 ming so'ma kelib olsa, bir komplekt bogimasi 12 kishilik bo'ladi. 12 kishilik bo'ladi. Ine shu yerda turgan любой bir qator, shu birinchi, ikkinchi qator любой ni ushlaydi, O'ktam. Shundan beramiz. Undan tashqari ikki dona non podnisi. Ikkidan non pod. Avval ko'pchilik yerda qo'yib turgan печёнка dan ikki dona qo'yib turadi bu. To'rt dona печёнка beraman 4 yine. tane qo'yacaksan. Ikki non podnos, to'rt dona печёнка si, fujirni originali, fujirni olib ber. Fujirni ham ko'rsatamiz yine. O'ktam, bu dim yomon narsa bo'ladi endi, ko'rasan, o'zing baho berasan. Al shuni o'zini ochib qo'yaverik. Ine, yaxshi ine. O'ktam, fujirni ham originali beriladi. Именной seni kanalingni ko'rib kelganlar uchun. Обязательно aytish kerak. Обязательно 4 kun uzda ko'rdim shu videoni uka desa, именной shundan originalidan beraman, O'ktam. Bu yine original narsa 12 dana stagani. Rombik Xitoy emas. Endi qarab tur. Undan tashqari O'ktam, bir dana qoshiq набор i. Qoshiq набор ham beradi. Ava. И undan tashqari O'ktam, al yine shuni ham ochib ko'rsatib qo'yik. Мусор tashiydigan atami. Endi корейский хрусталь narsa, O'ktam. Bunday narsani faqat do'st yo'qdim chinnisidan topadilar. И shundan ikki dana beraman, ikki dana qo'shib beraman yana. Dana berajeksan. Мусор tashiydigan aytsin, xohlasan корейский салатница aytsin buni. Bundan 2 dana. Kanala like basıp geldim. Uka seni görüp geldim desa Öktem yine. Yine 2 dana rulon salfetnitsasini ham qo'shib beraman yine. Endi buni qalinligini o'zing bir baho berasan. Olib beraylan uni. Yine qalinligini ko'rasan. Hozir org'i bilan solishtiramiz. Ves To'rtko'l, Urganch, Xorazm, Toshkentni qo'shib berib turgan narsa yine. Öktem ahvolga qarab, buni qalinligini qara yine ikkisi ham mana. Ege uka ahvoluna qara bu. Men bilan Johnny ukam yo'q qoldi bu. Gördingmi? Öktem. Endi bizada premium sifatlar bor. Ko'pchilik bu narsani bilmaydi. Buni endi bilmaydiganlar uchun tasdiq etamiz. Öktem bizga kelib turib, agar 2200lik modelni oladigan bo'lsa, gel Öktem. Xolasa bu guli. Xolasa bu guli. Xolasa bu guli. Bundan tashqari, xolasa Öktem yine bir anda chetda yine bir guli bor. 2 million 200 ming so'ma agar bu narsamizni har datadigan bo'lsa Öktem. Bunda dim boshqacha narsa qo'yib beraman. Akka dasturxonni. Yay ber buni Kamron, gel. Endi stol to'shashni Öktem dasturxondan boshlaymiz. Dasturxondan Seni berdik. stoldan boshlaymiz. Yine yay buni. Yine Öktem stolun üstüne döşeledi. Stolun necha metr bo'lsa shuncha beriladi Öktem. Ha, 3 metr, 4 metr demaysan. Yo'q, uka meni masalan yine shu ukam biladi. Masalan hali u bu buni yoqsa qo'ymanmi Öktem? Men o'zim ham ko'rmadim bu. Sen o'zing ham hali не только Masalan? menda, boshqa ham görmaysan. Stolingizni ko'lankangizdan boshlab to'shaymiz. Gap yo'qlar, yine ideal. Stolni. Yine 3 metr desa 3 metr, 5 metr desa 5 metr Öktem. Dasturxonni berasan. Dasturxoni agar 2200lik modeldan birisini xarid bo'lsa yonimda eshitib tur. Buni xarid etadi. Ova. Endi qarab tur. Bu mahsulot 66 predmetli bo'ladi. 4 choynak, 4 tovoqli. Ova. Buni 68 etib beraman Öktem. 68 Nechuk tushunding? Endi eshitib tur, bu davomida, davomi qiziq buni. Xohlasa 1 plus 1 etib beraman Öktem. O'zidan Xohlasa avo. Undan tashqari yonida yon aytgandek bir dana qaynoq choyniki, ey sen like bosib keldim desa yana salfetnitsalarni ham qo'shib beraman. Ketdi ala. Öktem 2200 ming so'm bir komplektni xarid etadi. Ova. Stoldan boshlaymiz. Stolingizni ko'lankisi bitib turibdi. Mah. Necha metr desa shuncha. Necha metr desa shuncha bo'ladi. Ova. Endi bu komplektni olgandan keyin stolni ko'lankisi ketdimi? Ova. 12 odamlik bagimasi Öktem. 12 odamlik bor. 12 odamlik bagimasi 12 predmetli. И bu 2 dana non podnosi, 4 dana pechonitsasi originalidan fuzorni yine rossiyskiy modeli yine ko'raver. Öktem. Tiniq. Bu yog'i rombik fuzor emas. Ko'rib turganing zarli, tillali bo'ladi ustlari ham ko'rib turganingdek. Bundan tashqari Öktem bizning kanalimizga like bosib kelganlar uchun qashqi, qash набор i. Bundan tashqari мусор tashiydigandan ikkini al endi Öktem rulon salfetnitsasidan ham ikkini. Ey ishonaver bo'lmagan-ku. Kanala obuna bo'lib kelsa boqmay yana ikki pachka choynikini ham beraman ana. Choynik ham Ana. qo'shib berjaksan. Choynik ham ketdi. Dasturxonni Barchamiz beradigan 68 oldi. Ana Öktem. Kerakmi? Ay. Endi bir like'lar bosib, kommentdan portlatib, kanala obuna bo'lib keladi, yeri Final yaqinda. final o'xshayadir lekin. Endi final shunday bo'ladi. Öktem hali sen kutmagan, hali sen bilmagan aksiyon qilib beraman. Hali bular Турецкий davom bo'ladi. bo'lmadimi hali? Yo'q, hali bu hali 2200liklara boshlanishi bu. Endi eshitib turamiz Öktem. Bizlardan Turkiya mahsulotlarini kelib har datadan bo'lsalar Öktem buni ko'rsataver. Bu yine açık aytib o'taman. 5 million so'm sotib o'tirgan yeri bor ekan bu narsani. Juda zo'r narsa. Original Öktem Turkiya mahsuloti bo'ladi, haqiqiy. Endi bu mahsulotimizni ko'pchilik olgan narxini biladi, faqat o'zini olgan. Ova. Faqat o'zini olgan. Bu modelini agar xohlasa yana Öktem yine shu modeldan bir ko'rsatib o'ting. Bu zarnovi boshqa narsa da bu yine Öktem. Bu narsa ham ko'zing ham charchatmaydi. No desam yine sana bir zarli narsa ko'rsating desam al yine. Al shu narsani ko'rsataman da yanında yine. Buni ahvolina qara, buni ahvolina qara Öktem. Sifata qara buni, sifata qara Öktem. Endi agar bizadan kelib турецкий набор imizni xarid etadigan bo'lsa Öktem Ova. dim boshqacha narsa beraman. Endi qarab tur. Narxini ham aytib o'tamiz. 5 million so'm emas bizada. 3 million 500 ming so'm, 3 million 500 ming so'm. Xolasa 1+1 etib beraman o'ktam. 1+1 etib beraman. И O'zini 5 million sotib turib olasiz, 3,5 million so'm скидка etdingda, yana bizni qo'shib berasiz. 3,5 million so'm tushirtibman. Ham 1+1 etib beraman. Xolasa, agar xolasa, endi подарка ni zo'rni ishlasan o'ktam. Gel. O'zi bir-birisini birisini qo'shib bergan bo'lmaymi? Yo'q. O'ktam premium yazog'ana premium narsa beriladi endi. Ine, o'ktam bogemani Buni ko'chana. "Mama, где ты" degani bo'ladi bogemani ine. Ishindisi aksanam. Bogemanam zo'rdan qilib beramiz. Endi eshitib tur. Bu bir dana bogemasi ham stolini, dasturxoni. Dasturxondan beracak. Dasturxondan beraman. Qara, турецкий набор dan birini oldi. Dasturxoni, bogemanam mamellosi и bundan tashqari yerga endi o'ktamga xalq bir azatadi bo'lsin. Podnosdan. Podnosdan dim mamellosi yine ko'rdingmi? Ajoyib bundan ana boladan bo'ladi. Xudo xolasa. Bir emas, İyi. ikkisini qo'shib beracak. Bir emas, ishi yine ikki ana bola bo'ladi o'ktam. Kanalimizga like bosib, obuna bo'lib keldim desalar o'ktam. Ko'rib turganingdek, non podnosidan и to'rt tana печёнка si Bular ham qo'shib beracak. Fuzurdan beraman. O'g'il bolaga. Ishat tursan ay sen, Bobur. O'ktam, biza lafzimiz halol, lafzimizga javob beramiz. Nega kalkulyatorga to'g'ri kelsa chiqmaysan axir internetda? O'ktam, To'g'ri kelmasa manga kerak-ku. Men baku kalkulyatorga qarab, bunga qarab, bunga qarab ish tutmayman. O'zi bir chiqmadilar oldimizga. Biza bir kosmosga vizit tashladim. O'ktam, sen hali xabaring bormi yo'qmi bilmayman. Yo'q, yo'q, lekin to'g'risi bilmayman. 12 viloyat, respublika, Yevropa, kosmos, planeta, inoplanetanlar ham vizit tashladim. Hech kimdan sado kelmadi. Gap yo'q. 10 ming so'mdan kim peshonasa qo'yib bildi? Ответ bo'ldimi? Ba'zi chinni chinga ham qo'yib bera olmaydi. O'ktam, 100% javob sana. Optimumda yo'q. Optimumda yo'q. Ey, optimum aranda dursun, zavodni ishlab chiqarsin, yo'q bunday narsa o'ktam. Lekin biza shuni qilib berdik. Mendan, bizning do'konimizdan, Do'st Optimum chinni magazindan 10 ming so'mdan печёнка olib ketgan obunachilarimiz va mijozlarimiz bo'ladigan bo'lsa, shuni kommentariyada yozib ketinglar. Yetdim. O'tgan safar qo'yib berdim, to'g'risi o'ktam. Endi undan tashqari, Nedan topasan ey? Bobur? Endi o'ktam bu endi buni aytaver ine. Her safar bir degan vaqtda bir niya. Bu boshqacha narsalar bu. O'ktam endi Nedan topgansan bilmayman bo'ladi. Завтрак набор lar, ular ham hozir jilli narsa qo'yib beraman. O'ktam, bu mahsulotimizni ko'pchilik biladi. Bu haqiqiy dash. Buni hozir internetlarda po'kakdan ishlanganlarni, shunday narsalarni o'zi internetga chiqarib aksiyada o'tiribdilar. To'g'ri. Любой yerni ko'rib keladi. Haqiqiy dash o'zing ko'tarib ko'raver. Ine. Bundan tashqari bu narsamiz bogema bo'ladi. O'ktam haqiqiy Turkiyani mahsuloti bo'ladi. Jasalar Turkiyani nalarini ham ko'rsataman. Endi qara. Ikki dana mevadoni bo'ladi o'ktam. Ikki dana mevadoni. Bundan tashqari ikki dana шоколадница si o'ktam. Ikki dana шоколадница si va 8 dana choqchiqundan. Shunday chiqsindan 8 dana bo'ladi. Buni ko'pchilik yerda ishlatib o'tiribdi ekan, bogemada o'zi 12 dana vaz bo'lsa, 8 dana chaqchiq bo'ladi-ku. To'g'ri. Ini bo'lsa 1, 2, 3 deb 4 danani berib size yine dedi 4 dana emas 12 dana chaqchiq berdim dedi 2 dana mevadan 2 dana shokolad. Bunday bo'lmaydi yaqinlar. Do'st yo'qdim chinni magazindan yesanglar полный факт ma fakt vazlaringizni olib ketasizlar. Данный lardan beraman любой narsangizni. Endi o'ktam bu mahsulotimizni xolasa bir rangidan bor. Kelaversin yine. Bu ham o'ta darajada juda chiroyli mahsulot. Bundan bir dana qolgan yaqinlar. Ana undan esa faqat ikki dana qoldi. Shoshilib qolamiz yaqinlar. Bundan ikki dana qoldi. Bundan 5 dana keladi o'zi o'ktam. Bundan ikki dana oldirib o'zi bundan bir dana qoldi. Pulni aytamizmi, buni aytamizmi? Narxini aytib o'tamiz, qo'rqadigan yerimiz yo'q o'ktam. Hech kimdan so'ramaymiz. 850 1200 dollar Toshkentda o'zida sotilib turgan narsa o'ktam. To'g'ri. Buni hozir po'kakli variantini 500 dollar aksiya qo'yib o'tdilar. Po'kak variantni. Ina bo'lsa po'kakni. Ovoz. Xudo shukr. Biza haqiqiy doshini 700 dollarga qo'yib beraman. 700 dollardan. 700 dollarga qo'yib beraman. 850 dollar sotib o'tiribman. O'g'il bolaga bu yerda. Yetti. 850 dollardan ikki klientim bor. Olib ham qo'yibdi, uyini ham xudo xohlasa yaqinda обзор ni chiqarib beraman uni. Скидка degan shunday bo'ladi. Скидка degan shunday bo'ladi o'ktam. Endi bundan tashqari завтрак набор larimizga keladigan bo'lsak, ko'pchilik ina obunachilarimizga boshından завтрак набор ini tushuntirib o'taylik o'ktam. Gel. Bir narsaga e'tibor ber, o'ktam. Karatini. Choynikindan. Necha chanik ko'rgansan? Bir. Bir chanik ko'rgansan, to'g'rimi? Bir chanik ko'rgansan. Hamma завод набор da yine gösterib o't. Bir dana chanik hammasida. Чашки faqat. Qara, hammasida чашки, to'g'rimi? Bundan чашки, chaynik, чашки, chaynik, чашки, chaynik. Endi Do'st Optim chinni magazinına kelsangizlar, yaqinlar завтрак набор ni dim yomoni. Ko'pchilik Madonnadan do'yganman, kundalikka o'zimga ishlatmaga eng zo'r kerak manga desalar, o'ktam. Ini Ella firmanı buni ko'pchilik biladi, do'konchilar ham biladi. Eng zo'r narsa bor. Завтрак набор ning eng yaxshisi. O'ktam. Bu набор imizda ikki dana chayniki, e'tibor ber. Hali yo'q bunday, 4 kunlar yo'q. 4 kun uchun yangilik bu. O'ktam. Aytaman, har safargi yana bir narsa topolsa hech kim. Ikki dana chayniki bor. 6 dana чашка si bor. Eng qiziq yeri bor-ku o'ktam. Yana 6 dana piyolalisini akka ko'p bor, eng qizig'i. Чашка da piyolali chiqmadi. Yine, yine o'ktam. Bor. Piyolali varianti yine. 2 chaynikli и 6 dana piyolali bo'ladi. Prezidentlar ham ko'p o'ktam. Салатница lari, lop kasalari bor, tarelkalari, katta блюдо lari, undan tashqari чашка lari, чашка lari, подчашник lar ham bor, undan tashqari piyolasi ham. O'ktam. Bunimizni narxini faqat bir dana qoldi. Bu bilan yine shu sana yoqib turganini gösterme o'ktam. Bu narsamiz ikkisini narxini 1 million 500 ming so'mga qo'yib beraman o'ktam. 1 million 500 ming so'mdan ketdi. Ava 1 million 500 ming so'mga qo'yib beraman. И yanında 6 odamlik подарка si ham bor. Yana подарка ham qo'shib berasiz. Yana подарка sini ham qilib beraman. Eng kami 1 million 800 sotiladi. Любой yerda o'ktam. So'rab surishtirib kelaversin. Любой yerni so'rab surishtirib Topsalar. kelaverasiz. Agar topsalar. Yangilik faqat bizada-ku birinchi o'ktam. Endi belki завтрак 10 so'mdan boshqa. Qaysi? 1 million 200 ming so'mdan. Yine o'ktam, shuni ham bir tushuntirib o'taman. Haqiqiy farfor. Farfor novligini shunday internetda yozsangizlar, yaqinlar sizlarga yozib chiqarib beradi. O'ktam, bu mahsulot buni bilgan hozir kelib olib ketadi. Bilgan, tushungan odam. Chunki do'konchilarning o'zine keladigan narxi 130 dollar o'ktam. 130 dollar 1 million 200 ming so'm 100 dollarga berib beraman. 100 dollarga berasiz. Faqat bir dana, ikki dana qolgani uchun o'ktam. Bir dana, ikki dana qolsin. Ava. Успеть qilishlar kerak. Foydasini boshqasini qilib bo'ldik o'zi. Gap yo'q. Faqat успеть qilsalar 1 million 200 ming so'mdan kelib olib ketaveradi o'ktam. Ketdi. Endi bu narsani ko'pchilik bilgan biladi. Farforlar bundayni oddiyni ko'rsatama sopollarga qaraganda bor ancha zo'r bo'ladi. O'ktam. Ina buni ham bir ko'rsatib o'taman. Ina masalan diniq ko'rin ishlangan narsa qara qirchilgan yerlari bor. Endi bu qoshiq, pichoq, vilka ishlatasan-ku bunda. Bu narsa qirchilish holatini moyilroqda. Bu narsangga esa xola pichoq bilan, xola vilka ishlat, xola qoshiq ishlat. Qirsang ham, qirchsang ham qirilmaydi. Chunki toza farfor. Farforni ko'pchilik biladi. Farfor haqida ham ko'pchilik obunachilarimizga, do'kondan keladigan mijozlarimizga ma'lumot berganmiz. Endi o'ktam. Bizning do'konimizda titan, haqiqiy titan mahsulot bor. Titan mahsulot yani aytgan 2 million 200 danlarim o'ktam. Bu narsani endi sana ko'rsataman. Gel. Endi buni bir solishtirib ko'rsatmasak bo'lmaydi o'ktam yine. Hozir yine. Endi sifat bilan sifatni solishtirishim endi bo'ladi yaqinlar. Endi o'ktam ko'rib tursan. To'g'rimi? Buni yaldirashini ko'rding. Bu tillazar bo'lgani uchun yaldiraydi. Al endi bu narsaga qara. Ko'rib turibmisan? Bu haqiqiy titan. Endi titan qoplamasına keladigan bo'lsak, yaqinlar, titan qoplamasi hozirgi kunda bizani ekologik taraflama bizlara foydali. Nima uchun? O'ktam, birinchidan bu titan mahsuloti internetda yozsangizlar ham bo'ladi. Internetda yozganda titandan tayyorlangan chinni idishlari deb shuni yozadi-ku. Men bergan ma'lumotlar haqiqatmi yo'qmi bilib oladilar. Bu titan mahsuloti yaqinlar haqiqatdan issi sovuqqa chidamli bo'ladi. Yillar mobaynida o'zini sifatini yo'qotmaydi. Ikkinchidan, любой посудомойка da yuvib biladi. Xohlagan gelinda, xohlagan ximiyada yuvaversin. Bu borgan sarin yaldiraveradi o'ktam. Shunday narsa. И bundan tashqari yaqinlar gigiyenik jihatdan toza bo'ladi. Odamning sog'lig'iga foydali. Nima uchun? O'ktam посуда ni gelda yuvasan ximiyami? Bu qurib ketmaydi. Suvni imlat yuvganing bilan qurib ketmaydi, to'g'rimi? Titanda shunday xususiyat bor. O'zida ximiya saqlab qolmaydi. И shunday narsa. И undan tashqari, O'ktam, eng zo'r zanglamas metal novi po'lat, to'g'rimi? Po'lat metaldan ham kuchli mahsulot bo'ladi bu. Titan. Endi maqtadim, pulni aytaqim buni. 2 million 200 ming so'm, O'ktam. Buni Aytganim yog'i 68 predmet aytib beraman deganim shu. Ana javob, O'ktam. Narxini ham, ish sifatini ham. Buni bir faqat shu yo'limi desa, yo'q, O'ktam. Gel. Gösterme. Buni ham ko'r. Al yine, O'ktam, buni ham ko'ramiz, xudo xolasa. Yine, O'ktam. Yapılasına qaramını, O'ktam. Gullarına qara. Dım o'ldirib tashlaydi. Bu high-tech modellari yine. Bu yine klassika modellarimiz. Yaqinlar, yine gullardan bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Xohlagan bir gulingizni olib ketsangiz bo'ladi, yaqinlar. Именно sizlar uchun hamma narsani доскональный ochamiz. Endi arzon sho'rvani ta'mi tatimas deganni, O'ktam. Yaqinlar, o'zingizga va faqat o'zingizga va sizlarni yo'qlab keladigan yaqinlaringizga yaxshisini ravo ko'ringlar. Doğru. No bo'lsin qat'iy nazar. Kiyim bosh emas, Chunki yaqinga boshqa bizini olib. Albatta, kiyim bosh emas, O'ktam, hozir eng именно pudra modellarni sotib o'tiribdilar. 1 million 200 beradi, bermaydi emas. Beradi, lekin buni, O'ktam, yine zarmi bu, novi bu. Haqiqiy pudra bo'ladi, O'ktam. Haqiqiy pudra turish turmushi. Bu narsani olib ne baraka topasan, ne halovating bo'ladi, O'ktam. Bu yana ketib ertang eshiging oldida qorovulab madad tashlab ketadigan klientlar keladi только bu narsa uchun. O'zing yeb o'tiraverasan. O'zing yeb o'tiraverasan, O'ktam. Shuning uchun yaxshi narsani oling, hazarib ishlating. Arzon sho'rvani ta'mi tatimas umuman, yaqinlar. Ne uchun? Mahsulotni olgandan keyin bir 5-6 yil, 10 yil hazarib ishlatish kerak, O'ktam. Bu mahsulotni bugun olib ertaga yengillashtiradigan vaj emas. Endi, O'ktam, xudo xolasa, bizning do'konimizda premium качество da premium mahsulotlar o'tamiz. Endi Dubai mahsulotlarimizni ko'pchilik biladi. O'ktam, bu narsani ham bir ko'rsat. Bundan faqat soni cheklangan. Yine, yaqinlar, sizlar uchun bu narsani taxlab, xudo xolasa, yine, O'ktam. Ko'rsat yine. Bu haqiqiy Dubai Chexiya набор i bo'ladi, O'ktam. Dubai Chexiya набор i. Bu modellar в общем kelmaydi, в общем. Ne uchun desang, yine, O'ktam, buni oqligini ham ko'r, и bu sifatini ham, yaldirashlarına qara bu narsani, O'ktam. Dim yomon narsa bu yine. Yine, O'ktam. Narxi ko'pchilik biladi. Eng arzon yerinde Chexiya набор lari, O'ktam, 500 dollar. Ova. Eng arzon yerinde. Bizada do'st yo'qdim chinni magazindan kelasizlar, yaqinlar, gulib bermanglar. Men sizlarga ko'p tutman, qarab tutman. 350 dollara kelib xarid ketib biladi, O'ktam. 350 dollara. Ava. Faqat o'zini berib o'tiribman. 350 dollara, O'ktam. Endi qara. Yanında bizning kanal like bosib kelgani uchun bak, he. Bir jillichilik bo'lsinmi? Pazarki siz gitmeyinler. Dım yaman narsa beraman, O'ktam, gel. Ajoyibından shunda yine подарка sini beraman ikki dana yine, O'ktam. Dubayni faqat o'zini sotganmiz. O'ktamboy. Plus bu sabah pazarki ham bo'ladi. Bu safar yine yangi yillar dua qilib ishlatsinlar deyman просто. Bizani kanalni ko'rib kelganlar uchun. O'ktam, Sehrli so'zni ishlashlar. Sehrli so'zni ishlatadi. Iltimos deb o'tirmang. Uka, shu kanalni ko'rib keldim desangiz bo'ldi. Men abrakadabra aytib beraman sizlar uchun, yaqinlar. Hammasini. Ko'rib turgan, O'ktam, bu modeli. Agar bu menga yoqmadi, ukam, desa, O'ktam, sana Dubayni yana bir набор ini ko'rsataman. Yine, O'ktam. Qarat. Bu eng yomon yaxshi ko'radigan o'zim набор. Bu эмалированный lak bo'ladi. Endi brendi novi desa, yine, yaqinlar. Dubay. O'ktam, bu narsani дилерский si faqat o'zimda. 4 yil bo'ylab дубайский mahsulotni faqat o'zim sotaman. Ko'pchilik biladi ham. Ko'pchilikning xabari ham bor. Endi chaniklarni alohida e'tibor ber, O'ktam. Ko'rib turibmisan. Juda chiroyli narsa bo'ladi. И hozir sana ko'rsatgan birinchi modelim, O'ktam, рифленый ku yine. Shuni набор nama yine chaniklarni ham ko'rsataver. Necha yil, necha asrlar bo'ldi, Alovuddin ishqalab jin chiqarolmay yurgan chaynik ishi bo'ladi, O'ktam. Yine sifatlarına qara, dim zo'r ishlangan. Bu 66lik bo'ladi yine, O'ktam. Buni Nukusda 60 predmetlikini 3 million 700 sotib o'tiribdilar ekan. Sen 66 yıl sonra 66ni. 350 dollara beraman. Endi qara. 350 dollar yana gelse bakıp yine gelişmen beraman ondan ham. Öktem yine levzum levz. Gelişmen beraman. Lekin yanında aytgan yana ikki podarkin ben beraman. O'g'il bolaga. Final. Esa finalni final o'xshatamizmi Öktem? 350 dollar demayman. Ova. 3 milyon 700 ana olsin ketsin. 3700. 3 milyon 700 ming so'm oladi ketadi Öktem. Yetti. 66'lıkı final oladi endi. 4200 bo'ladi-ku buni yana kurs ursang. Ova. 3 milyon 700 ming so'm 66'lıkını olib ketadi Öktem. И bundan tashqari aytgan podarkim ham bor. Endi bu modelimizga keladigan bo'lsak, xolasa bu modeli, xolasa bu modeli, xolasa bu modeli. Любойni 3 milyon 700 ming so'm. Keling yana xayr pul ham qaytib beraman qo'lingizga javob. Ana. Öktem Bugun kayfiyati yaxshi. Endi yangi yilni xudo xohlasa kutatirmiz. Hammamiz yaxshi niyatda. Hammaga xudo xohlasa uyni yaxshi posuda olan döşəş nasib etsin. Faqat qızımız sepi deyivermeyin. Uydan bir chiroyli döşümen deb yurgan, toza joyga chiqdim, toza xo'jalikman degan apkalarimizni ham kutaman. Endi Öktem yana bir narsa aytib o'taman. Bizning do'konga kelib istalgan bir turdagi Madonnani bir pasport evazina 1 so'm pul to'lamasdan olib chiqib ketib biladi. Faqat Madonna bu. Ha? Faqat Madonna. Ushagan любой vaji Öktem. Bir pasport. Ushagan. Bir so'm pul bermaydi. Bir dana pasport beradi. Ova. Umuman pul so'm pul bermaydi umuman Öktem. Bir tiyin pul bermasdan olib chiqib Aytgan ketaveradi. podarkilar ham qo'shib berasan. Aytgan podarkilar lavz lavz Öktem qo'shib berib beraman. Xolasan, naqd olsinlar, xolasan. Xolasan naqd olsin, xolasan muddatli to'lab olsin. Farqi yo'q. Bu podarkini to'lab bo'lganingizdan keyin beraman degan gap yo'q Öktem. Joyida berib uzatib beramiz klientni. Mahsulotni. Shunday qilamiz Öktem. Endi xudo xolasa Öktem shu agar bizlarning kanalimizni ko'rganlar bo'lsa, yine shu modelimiz ko'pchilik biladi. Hamma yerda sotilib turgan bahosi Öktem. Shuni o'ksirtirib beraman hozir bir aksiyada. Ko'rgan odam og'irlar salgina afsusat qo'yish ham mumkin. Bu model dim zo'ri, eng мощный brendlardan birisi. Öktem yine chaynikini göster. Juda o'ta darajada chiroyli chiqqan Öktem. Oqliqini ham любой oq narsa bilan solishtirib ko'rasan. Oq ekanlar. Ava, yaqinla sizlarga bir narsa aytib o'taman. Yana ish o'rnida ham Öktem ko'pchilik yerda aldanib turganlar. Oqshom bo'ldi shu narsa. Urganchda bor do'konga kirib ko'rganlar 3 million 200 ga beraman degan. Lekin necha vajiga kerak? Gösteramiz. Gel Öktem. Yine Öktem ikkisini line'ı solishtir. Ko'rdingmi? Qaysi oq? O'zi kuni turibdi-ku, qaysi oq ekan. Endi qara. Bu loyi yine ko'rar. Loyini ko'rding. Ova. Bu poddelki narsa bo'ladi. 3 million 200 ming so'm dublikat poddelki narsani bera turadi. Xudoga shukur, omadim uka internetda elimdan chiqib qolding dedi. Shuni ko'rdim u seni yoningga keldim dedi. Yine original narsalar yaqinlar. Tanya, Lily, MM Gold original shunday mahsulotlarni ishlataman degan og'alarimiz, akalarimiz bo'ladigan bo'lsa, kelaverasizlar. Yine zarlar ham, sifatlar ham. Endi og'irligi O'ktam san любой bir chinni bilan solishtirib ko'rsataman-da. Men endi buni sen ushlab turamanmi? Men seni dur endi. Buni o'zing bir qo'ling bilan ko'tarib ko'r. Qaysi og'ir? Berga og'ir. Chunki bu haqiqiy eng zo'r mahsulot bo'ladi, originali bo'ladi O'ktam. Endi bularda oqliqini ham sababi nima O'ktam? Bularda 10 слой лаковый клей uriladi O'ktam. Shunday narsa bo'ladi. Og'ir bo'ladi. Og'ir bo'ladi. И buni ham xudo xolasa 3262 predmet, 60 predmet berib o'tirganlar uchun bir ответный вызов bo'ladi. Ответный вызов. Bitta ochib 3 million 200 ming so'mga bor O'ktam. 66lik aytib beraman. 66ligini 3 million 200 ga bersak. 66ligini beraman. Yana o'g'il bola gap. Faqat o'zini kelib olib ketib biladi. Xolasa buni yine O'ktam. Ova. Agar xolasa buni beraman, 66lik aytib beraman. 66 bo'ladi. bu. 66 aytib beraman. Endi O'ktam ibedam dim yomon narsam bor. Terekisine qara 7lik, 9lik. И блюдоsi ham bor O'ktam. Bu mahsulotimizni narxi 3,5 million so'm sotilib turibdi. Ova. Buni ham 3 million 200 ming so'm O'ktam. 3 million 200 ming so'm. 66lik aytib beraman. 66lik aytib beraman. Tarelkisini ham ko'raver. Buni 6lik, 7lik tarelkisi bilan berib o'tiribdilar. Men 7lik, 9lik tarelkisi va 10lik blyudolari bilan beraman. Endi buni ham og'irligini o'zing bir qo'lingda ushlab ko'rma, O'ktam. Og'ir ekan lekin. Endi oqligi shu darajada oqki, gap O'ktam, ine. Ine. Oqni ko'rib turibmisan, ine. Qara, orqalari ko'rinadi, ko'rdingmi? Shu darajada zo'r ishlangan narsa. Ey, bu narsada axir sen, O'ktam, vajni ko'rib bilmaysan axir. Ine. Ine. O'ktam, qara, ine. Ko'rib turibmisan? Ine. Ушум ko'rinmaydi. Sifatini shu bo'lsa bo'ladi. Sifatini sho'rdan ham bilsangiz bo'ladi, yaqinlar. Endi, O'ktam, bu piston zarlimiz, bu в общем boshqacha narsa, boshqa dunyoni vaji bo'ladi. Tani original Lili. Lilini biladi ular. Sizlara ajoyib yangilik. 4 200 ming so'm endi 62 lik amislar. Do'st Optum Chinni magazindan kelsanglar, 9lik chayniki, 9lik chayniki, O'ktam, 6lik emas. 9lik chayniki. Bundan tashqari, O'ktam, 7liki, 9liki, 4 tane avalnitsasi, 4 tane блюдо si, 4 tane chaynik. 66lik aytib beraman 4200 mingga. Gasa vaqt qo'ldan xayr pul ham qaytib beraman. 4 million. Bizani izlab kelgani uchun boqi, he? Bundan tashqari yana подарка sini ham beraman, O'ktam. Ketdi. O'zi скидка to'lab yurgan. Скидка yana predmetlarni ham to'liq aytib beraman, O'ktam. Predmetini ham to'liq aytib beraman. Endi undan tashqari, bu modelimiz. Buni ham shu narx aytib beramiz. 66lik bo'ladi. Chayniklar e'tibor ber, O'ktam. Qovoq chaynik-ku bu. Dim yomoni. Oqligini ham bemalol ko'rib kelsalar bo'ladi, O'ktam. Bu ham 4 chaynik, 4 блюдо aytib beramiz, O'ktam, xudo xolasa. Bizani kanalimizdan ko'rib kelganlar uchun. Ine. Bundan tashqari Ibedat Dubai mahsulotim bor, O'ktam. Bu o'ta darajada мощный narsa, bu ham oqliq ham oq, sifatlari zo'r. Olib ko'raver. Bu bam чистый Dubai bo'ladi, Dubai mahsuloti. O'ktam, bu mahsulotimizni ko'pchilik biladi. Faqat bir dana qolgani uchun, O'ktam, bu mahsulotimizni like bosib, portlatib gatirma uka desalar, boqing. 3 million so'm, O'ktam. 1 plus 1 aytib beraman. Yana 66lik aytib beraman buni ham. 3 million so'm. 3 million so'm 66ligi bo'ladi, Dubai bo'ladi. 6 dana блюдо si bor, O'ktam. Getdi ana. Getdi ana. Keyin mana bir o'zimni yaqin jo'ram mamichkasi bizadan kelib xarid etib ketdi. Sifatlari o'ta darajada zo'r. Chaynik ham juda ixchamginadan, O'ktam, qara. Minimalizm narsada, haqiqiy minimalizm. Juda chiroyli ishlangan. Sifatlari ham diniq, oppoq ishlangan. Juda yaxshi mahsulot bo'ladi, O'ktam. Bo'lmasam narxini shuni qilib beraman. Ketdi bu shunaqa. Bam shu bahodan getdi, O'ktam. Endi Bogemaga keladigan bo'lsak, bizada ko'pchilik yangi yil uka rangli narsa jana deydi, premium narsa to'shasin bor deganlar uchun ham meni ikki qo'yibman, O'ktam. Dim yomonni ikki qo'yganman. Avo, необычный, hammani uyida birdek любой Madonna tushib ketaveradi, u model, O'ktam. Ine. Ine bularimiz arzonroq chiqadi faqat. Ine. Ko'rib tursan, O'ktam. Ine. Ikkisini ko'rinishini qarayver. Juda chiroyli ishlangan narsa haqiqatdan. Juda ajoyib mahsulot. Buni xudo xolasa narxini ham chiroyli qilib beramiz. Ilk ko'pchilik yaxshi ko'rib xarid etib turgan modelimiz ine, O'ktam. Bogemani yomoni. Bu итальянский narsa, qo'l mehnati bo'ladi. Haqiqiy qo'l mehnati. 2 million 300 ming so'm og'a apikalar boshqa yerdan. Xafa bo'lmaysizlar. Buni narxini men qo'yib beraman. 1 million 800 ming so'm. 1 million O'ktam. 800 ming so'm. 1 million 800 ming so'm, 2 million 300 ming so'm Beruniydan bir apikamiz boshqa yerdan olgan ekan. 500 ming so'm arzon. Mendan gelib olib Gel ketishni arziydi da. Gelib ketishini arziydi al, chunki san al 100 ming so'mini yo'l kiragidan qo'yaversin. Shu 500 4 kilo go'sht uyuna kirib bilmaymi? Biladilar. Biladi. Endi undan tashqari yana bir minimalizm narsamiz bor, yaqinlar. Ko'rib turganlaringiz, dim boshqacha narsa. Ajoyib. Sizlar uchun bu, yaqinlar, faqat. Ko'rib turgan narsalaringiz. Buni ham shu baho qilib beraman, O'ktam. Eng zo'r modellaridan birisi bo'ladi, O'ktam. Bu mahsulotimiz. Keyin ibeda bir canımı cananası degan narsa bor yine, O'ktam. Dim необычный qarasan, yaydak sifatlari, в общем, мощный, O'ktam. Haqiqiy original итальянский bogemalar, O'ktam. Buncha so'm bersak. Buni xudo xolasa, O'ktam, narxini bor-ku, shuni chiroyli qilib beraman. 2 million 500 ming so'm aytib beraman, O'ktam. 2,5 million so'm. 2 million 500 ming so'm aytib beraman. 3 million 200 ming so'm sotiladi. Ina, endi bo'lmasam 3 million 200 ming so'm sotiladi u narsa, O'ktam. Buni ham narxini 2 million 500 ming so'mga tushirib beraman. Xohlasalar O'ktam. buni, xohlasa uni olsinlar. Albatta, xohlasa bu, xohlasa buni oladi. Farqi yo'q. Ine. Endi o'ktam banda o'zi yangilik, avvalgi modalar ko'rsataver. Bemalol. Bu ko'na moda, toza moda, endi yildan yilga toza moda chiqadi. Lekin shunday zo'rini oling, yaxshisini oling. Lekin Rahmat. уже yil mobayn yillar o'tgan so'ng ham siz Madonna deb aytmang. Nima uchun desa, eng zo'rini olgan bo'ling. To'g'ri. Shunday bo'lsin o'ktam. Bu yandagi Madonnalar shunda Dubaymi bular ya? Endi Dubay o'ktam. Bularni, bular Dubay, ko'pchilik biladi. Bu narsamizni o'ktam. Dubayni 60 predmetli modellari bo'lar. Boshida birinchi namizda, birinchi zavodga girishimizdagi qilingan xatolarimiz uchun javobini beryapmiz. Qilingan xato deganda nima bu? Qimmat olingan haqiqatdan eng arzonini o'zini 1 million 950 ming so'm sotganman o'ktam. 1 million 950 ming so'm sotganman. Hozir gelip bu mahsulotni bilgan, tushungan odam gelip turib 1 million 300 ming so'mdan xohlagan bir turdagi yo'lda turgan Dubay degan modelni olib ketib biladi o'ktam. Xohlagandan oladi. 1 million. Xohlagan Dubay modelini oladi. Muammosiz o'ktam. Shunday. O'ktam, bu narsada o'zi konkurensiya degan narsa kuchayotir. Lekin yaxshi narsani ekkab sotsang, mijozing ham ko'p bo'ladi, mijozing doimiy ham bo'ladi. Iveda kunda kallari ustingga urisholmaydi. To'g'ri. Shunday narsa. Так что, yaqinlar, eng zo'rini, eng yaxshilarini faqat o'zingiz ravo ko'ring. Faqat o'zingiz ishlating, mehmonlaringizga, yaqinlaringizga ravo ko'ringlar. Bagimalar necha so'mdan boshlanadi? Bagimalarimiz o'ktam 400 ming so'mdan tortib, 400 ming so'mdan tortib, to aytganimdek 3 million 200 ding bor o'ktam. 3 million 200 esa bor. Xohlagan bir turdagi yengiliklari bor yana. Xohlasa bu modeli, xohlasa yana bu modeli, xohlasa bu, xohlasa bu modellardan. O'ktam yangilikdan muammo yo'q yana o'ktam, ko'raver. Juda ajoyib, juda chiroyli chiqqan modellardan birisi bo'ladi yana. Bu чистый shisha xrustallardan, shishanatdan bu bir olganingdan so'ng bu o'ktam boshqa Keyfini bagema ko'rib demaysan. Bagema demaysan da. Buni olgandan keyin haqiqiy sifat shunday bo'ladi o'ktam. Vazn shunday berish kerak mijozlarga. Rozi bo'lib chin ko'ngil. Rozi bo'lib, chunki yangi yilda ertang shuni dasturxondan keladigan qondosh tug'gani ko'rsa, neda olding desa, bizani aytamoqi. Aytadi. Eng zo'r edi shunday boladan oldim desa, xudo xohlasa bizlar ham quvonib qolamiz Bizning o'ktam. yutuqimiz shuda. Bizani yutuqimiz shu. И shundan keyin bizani izlab keladilar o'ktam. To'g'ri. Endi xudo xohlasa o'ktam sani kanalingni obunachilarına, bizani do'konimiz mijozlarına barchasine rahmatimni aytaman o'ktam. Har aksiyamizda qo'llab quvvatlab kelib, aksiyalarimizga ulgurganlar bo'lib turibdi, ulgurmaganlardan uzr so'rayman. Ulgurganlar hazat foydalanib turibdi o'ktam. Lekin har bir chiqargan videomizni portlatib, like bosib, sani kanalingga obunasi bo'lib, kanalingga obuna bo'lib, kanalga rivoj qo'shib turgan obunachilaring uchun hammasine katta rahmat deb qolaman. И bugun sizlar uchun, yaqinlar, qo'yilgan 3 tana завтрак набор imizni kommentariy so'zini o'ynab beramiz o'ktam. Bundan tashqari shu videomizga like bosib, kommentariy yozib, kanalimizga obuna bo'lib kelib, Bobur Shep seni ko'rib keldim uka. O'ktam To'rtko'l o'zini kanalidan ko'rib keldim men desa, o'ktam bugun yana bir kommentariy show qo'yamiz, portlatamiz. Bu safar 3 emas, 4 etamiz o'ktam. 4 tane ne 4 tane завтрак набор Завтрак bo'ladi. Набор qo'ysa yana. Yana завтрак набор. Getdi. Завтрак набор narxini eshitib turibsizlar. Ama uydan Завтрак набор ni eshitib turibdilar o'ktam. Uydan chiqmagan holda kommentariyani portlatasizlar, yozasizlar. Xudo xohlasa keyingi videomizda yana aniqlaymiz. Gap yo'q. Asosi o'tgan videoni aniqlaymiz. Ava, vaqtni esa ko'p cho'zmaymiz o'ktam. Endi lekin bu 4000 yana ne bo'lganda o'ktam bu yerda endi. Kommentariy yozilgan. Ha? Kommentariy bo'lgan, dim yomon bo'lgan axir yine o'ktam. Men quvonaman axir bunday kommentariyalarni o'zim o'qiyman haqiqatdan da o'ktam. Gap yo'q. Ina qara o'ktam. Ketdasa, bismillah. 1, o'zing 2, 3, o'zing to'xta deb aytasan ya, sanamaymiz. Aytasan o'zing. Bo'ldi. Birinchisi. Bo'ldi, bo'ldi. Bir akkaunt egasi ikki marta o'tmaydi. Ava. Ine. Navoz. Dilnavoz Qarribayeva. 100dan ko'p kommentariy yozganlarga tabriklaymiz. Skrinshot. Ana. Lekin sani kanalingda o'ktam один из тех пользователей, чьи комментарии автор Туркус чаще всего отмечает значком сердца. Лучший комментатор degan nominatsiyaga ham ega bo'libdi ekan. Gap yo'q, tabriklab qolamiz. Shu aktiv bo'ladi ekan. Ava, bir dana завтрак набор imizni g'olibasi bo'ldingiz, xudo xohlasa. Dilnavoz Qarribayeva. Tabriklayman. Xudo xolasa ikkinchi obunachimiz. Ketdi esa, bismillah. Uydan chiqmay qoldinglar. Xudo xolasa zavtrakdan bo'lib bo'ldi. Albatta. Xudo xolasa chiqarib beramiz. Agar nedan bo'lsa bizlarga murojaat etsa bo'ldi. Pastda yozilgan nomerga chiqsangizlar bo'lgan shu do'konimizga kelasiz, Bo'ldi. Sovg'angizni olib ketasiz. Yana o'kdan bas o'zing. Kamilla Kamila 9426 ekan. No dedi. Kommentariy yozib kelib bular. Bir narsa открытый подписчик, пользователь чьи подписки видны всем dedi. No подписчик tasam bo'lsa hammaga ko'rinadi dedi. Do'konimiz bundan da kengaysin, savdolaringizga baraka bersin. Gap yo'q, rahmat siz ham. Xudo xolasa sizni ham ishlaringizga omad, bayram yaxshi kutib oling, tabriklab qolamiz. Bayramona. Xudo xolasa yine shu kelib turib do'konimizdan sovg'angizni olib ketasiz. Xudo xolasa. Kamila 9426. Endi o'ktam oxirgisi. Oxirgisi. Ket desa. 1 2 3. Bu safar ham aktiv bo'lib turasizlar. Xudo xolasa 4000 emas, 10,000 bo'lsinmi kommentariyalarni? Ha, xudo xolasa o'ktam. 4 tane qo'ydi ana. O'ktam xudo xolasa shunday na qo'yib beraman. Keyingi yil boqma, чистый набор qo'yib beraman. Ne deding? Gap yo'q. Aktiv qatnashib tursalar. Aktiv bo'lib tursalar bo'ldi, чистый набор beraman. Javob. Gap yo'q. Xudoyim shu kunlarni yetirsin ina nasib etib. Ketdi. Bo'ldi. Alana o'ktam. Bas. Ibodat Ismoilova. Ibodat Ismoilova. Bular ham yuzdan ko'p kommentariy yozgan ekanlar. Albatta. Gap yo'q. Uchsam ayol kishi utdi, qara. Uchsam ayol kishi, главный si ayol kishi. To'rt kunuz kanalini adminini ishlarini omad. Tilab qolaman. Ben o'tib ketdik-ku bu. Bu banda edi. Yine ibodat. Ha. Omad, omad. Ha, boshqa ne? Ha, boshqa kanalingdan yozgan ekansan o'ktam. Shuni chiqarib turibdi ekan. Gap yo'q. Barchangizni tabriklab qolamiz. Yaqinlar. Bayramni yaxshi o'tkazib olinglar. Xudo xolasa bu yil omadli keldi hammaga. Keyingi yil bundan ham omadli kelsin. Yaxshi niyat, yaxshi tilaklarni bildirib qolaman yaqinlar sizlar uchun. Sog'lik, salomatlik tilagan holda bayramni yaxshi o'tkazishlaringizni so'rayman. Xudo xolasa bu videomiz ham kommentariyasini portlatib tasanglar. Xudo xolasa yangi yilga o'tsak, tez orada yana bir video qo'yamiz o'ktam. Gap yo'q. Chunki o'kdan sani kanaling uchun va shu o'zimizni kanal uchun eng zo'r нереальный narxlarda vajlarni kirib. Именно xudo xolasa Xitoyga ketib boraman o'ktam. Gap yo'q. Prям o'shanda Xitoy o'tkazsalar, shandan akkalamiz, shandan so'zlashamiz bu yerda. Gap yo'q. Ishini Sen bo'ladi. ko'plarga aksiyalar rozi bo'lasan? Sen Men roziman. Sen obunachilaring kelib успеть qilsalar bo'lgan o'ktam. Gap yo'q. Do'stlar, bizlar ham shu videoni yakunlaymiz. Videomizga yoqqan bo'lsa, ko'proq layklar bilan qo'llab-quvvatlang. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, sog'lik yetkazgan xolos rozi bo'linglar.